Assalomu alaykum. Bizni kuzatayotgan kuzatuvchilar. Bugungi sanamiz 17 fevral 2021 yil. Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida 3 ta xonajon, 1 ta buqacha bor ekan. Xonajonlar 250 kilo atrofida joy beski. 6 oy, 7 oy shuni nari berishdagi mollar. Chiroyli mollar, bunisi buqacha. Mollar sog'lom, vaksinalar qilingan, hech qanaqa yashur nimalari yo'q. Hop, bu buzoqcha 200 kilo atrofida, 180-200 kilo jo'yamiz. Sotiladi hammasi. Xohlaganlarga bir dona bir dona, xohlaganlarga hammasi. Kelishilgan narxda. Bunaqa qimmat emas, ustida kelishaveramiz kesilgan. Hop, 99'lik telefon nomer 982-89-94. YouTube kanalda ham, Telegram kanalda ham tashiladi. Sizlar lichkaga emas o'rasiz. Mollar ishlag'asi yebish o'tadi. Bitta nimasi shu shoq kuymagan. Qoraga endiga qilgan ekan. Shoqini kuydirib bo'lmaydi deb. Shuning uchun shoq kuymagan. Mollarda ham sifat a'lo. Dehqonni qo'lda turib. 40 million narxga tushyapti, kelishtirib berishadi. Turulasiga. Qo'y qo'y. Ancha kami bor. Sotayotganlar bu mahal. Qimmat sotaman deydi, olaman degan orzu olaman deydi. Juvo beski tirayman, juvo beski ham sotilaveradi. Ammolar dahshat deb ishon. Hech qanaqa sharoq balog'i yashur degan kasallar. Xudo xohlasa, hidi ham yo'q. Bir 7 million atrofida olsa bo'laveradi hammasi. Lekin achchilari bo'yicha 8,5 milliondan bermadi deyapti. Gapiraveradi. Bemalol savdosini qilaverasiz. Savolingizlarga o'xshaydi. 260, 250, shu 280 kg emas kerak. Lekin 250 kg atrofida. Yo'q, tushunasiz menga. O'rtadagiz. 42. Ya buni tushib oshirmoqchi bo'lsam, o'zi chiroyli narsa. O. Buni ham qo'yaman. Qo'shilamiz do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib. Shunaqa qilaverasizlar. Bu kattaroqlar ekanasiz. Bitta joyga o'sadan kelishtirib, anaqa berishim kerak. O'zimni nomerimni qo'ydim. Bemalol gaplashaman. Azo bo'lmaganlar, azo bo'lqazlar, pitsasa tugmasini bosib. Yo'qsa, mana endi yo'qmadan mana shunday bo'lasiz. Hammaga omad.
videolarda görüşünce.